o'zbekistonda netflix desa bo'ladigan loyihani bosh direktori necha yillardan beri o'zbekistonda ko'rinib ommaga tanilib kelayotgan kompaniyalardan sizlar ko'chaga chiqib tomgga chiqib optikalarni svarkalar ham qilardik kontent menejerlar ham qilardik biz mana itv bu juda man muvaffaqiyatli loyihalardan bittasi it loyihalardan bittasi o'zbekistonda shunaqa shu paytda boshida <inaudible> man sizlar mana industrial <smotorval> menejmentga kirsanglar <smotorval> bo'ladi degan odam bitirgunimzcha u payt odam yo'q bo'lgan disneydan официальный kontentni olib o'zinglarni itvi ichida chiqarib shu pроsмотр ko'paysa ko'paysa ko'paysaa odamlar misol <smotorval> uchun xohlagan kinosini xohlagan resursini ko'r <smotorval> olmagan chunki ta cheklangan trafik sababli hech kimni ishi yo'q katta moshinadag bitta bo'ltan emasmizda yo'lga boribdi shu narsani tushunganmiz aktyor muallif hisobida o'zini qilgan xizmatiga haqini olish kerak boshqacharoq aytsa bo'ladi japonni hamma yoqga tarqalishi bu xuddi nimaga o'xshatsa bo'ladi davlat tomonidan yo'l tushirilgan edi bitta yangi yo'l tushsa shu yo'lni oldida har xil bizneslar rivojlanadi deydiku assalomu alaykum bugungi bizani podkastimizni epizodini mehmoni <muchmane> o'zbekistonda netflix desa bo'ladigan loyihani bosh direktori ya'ni itv loyihasini bosh direktori yahyobek abdullayev uh, biza juda xursandmiz bizaga podkastimizga tashrif buyurgani uchun rahmat <imit> yaxhyo xush kelibsan xush kelibsan rahmat habiz <imit> mana anchadan beri kutib kutyotgundik mana shu momentni mana shu studiyamizda podkastimizda shu yaxyoni ko'ramiz mana shu itv bo'yicha beradigan savollarimizni beramiz o'zi itv nima bizani o'zimizni ham katta qiziqishimiz bor necha yillardan beri o'zbekistonda ko'rinib ommaga tanilib kelayotgan kompaniyalardan sizlar mana o'zing ham shu direktor bo'lib ishlab kelyapsan xush kelibsan rahmat bo'linglar rahmat o'shanga biza birinchi beradigan savolimiz i qiziqtirayotgan narsamiz mana itv bu juda muvaffaqiyatli loyihalardan bittasi it loyihalardan bittasi o'zbekistonda shunaqa и shu darajaga yetishiga qanaqa sen kelgansan nimalardan o'tgansan qanaqa boshlangan hammasi o'shani bir bizlar bilan ulashsang o'zingni deylik <coughs> aynan itvgacha bo'lgan birinchi qadamlaring o'zi qanaqa qilib mana shu biznes yo'nalishiga kirgansan san ham tadbirkorsanda bir hisobda va o'shani boshlanish yo'ling qanaqa bo'lgan hop e, man o'zim uh, singapurskiy kirganman shu singapurskiyni uh, ming ikki ming nechinchi ikki ming to'qqizinchi yil endi ochilgan yillardan bo'lgan o'shanda kirib yurgan paytimda ikki ming to'qqiz ekan industrial menejment fakultetiga kirganman lekin shu kirgan paytimda o'zim shu telekommunikatsiya sohasiga kirganman ya'ni o'qishdan tashqari ishlay yurganman nima deydi internet provayder yokida onlayn onlayn emas unda analogоviй televidenia bo'lardi цифровой телevидениa bo'lardi oti nima edi u paytda shu turon telekom ha turon telekomiga kirganman shu o'sha paytda ham hamh ilk qadamlarim o'shandan desam bo'ladi u paytda endi hamma ishni qilardik ko'chaga chiqib tomgga chiqib optikalarni svarkalar ham qilardik kontent menejerlik ham qilardi uh, skladlarga ham qarardik operatorlar ham qilardi endi unda ancha kichkina firma bo'lganda o'shandan katta opit yiqganman o'zi nima deydi mana shu it telekommunikatsiyaga mehr ham o'sha paytlardan tushgan uh, bitirganimizdan keyin uh, biza endi o'sha paytda grantga kirib qolganimizga davlatga besh yil ishlab berish majburiyati bo'lgan edi manga ham shu temir yo'l to'lab berganiga majbur bo'lganman temir yo'lda ozgina ishlab it telekommunikatsiyadan ozgina pereriv olganimizda shu temir yo'lda ishlaganmiz bitirganingdan keyin bitirgandan keyin mana shu joyda bitta savol berib ketaman qara o'zi boshidan <laughs> it <laughs> kommunikatsiyalarga qiziqqanman deyapsan nimaga bo'lmasa kirgan fakulteting industrial management ya'ni промышленный менеджment bo'lgan nimaga itga kirmagansiz zo'r savol l bu narsa birinchidan bizani o'sha grant to'lab bergan firmamiz temir yo'llarni o'zi tomonidan taklif bo'lgan sizlar лучше mana shu industrial menejmentni tanlasanglar foydaliroq bo'ladi bizlarga deyishganda biz ham ho'p deb o'qiganmiz lekin man afsuslanmayman chunki juda judayam zo'r fanlarni o'rganganmiz baribir kelajakda shu narsa misol um, uchun manga foydali ham bo'lgan chunki mm. supply chain management uh, logistics o'sha uh, logistika shu uh, anaqalarni ham o'rganganmanda nima deydi yana, yana, uh, uh, yana uh, quality management degan darslar bo'lardi mm. ya'ni nima derdi uh, sifatni boshqaruvi sifat hmm. sifat nazorati sifat boshqaruvi degan fanlar bo'lardi <coughs> uh, baribir har bitta biznesda kerak fanlarda endi u paytda biza ko'rkoron o'qibverganmiz nimaga kerak ekan bu anaqa qilai lekin baribir praktikaga kelganida nimaga nimaligini o'sha paytda tushunib yetganmizdas shu bilan temir yo'lga ishga kirdik boshida shu zavodida ishladim eng qizig'i nima bo'lgan o'sha paytda boshida man sizlar mana industrial menejmentga kirsanglar bo'ladi degan odam bitirgunimizcha u payt odam yo'q bo'lgan uже boshqa joyga ketib qolgan bo'lgan boradigan bo'lsa bizlarni ham an mundoq quchoq ochib kutib oladigan odam hech kim bo'lmaganda biza nima o'rgandik nima qildik hech kimni ishi yo'q bir katta deb bitta bolta a emasiadao borib shu narsani tushunganmiz просто sani istорiyang xuddi mani istoriyamni ham anaqa qilyapti eslatyapti chunki bizaga ham xuddi shunaqa iti iyt yo'nalishni tanlanglar kelajagi shu uyo buyo degan bizla borsak o'sha odam ishdan ketib bo'lgan ketgan odam ketgan odam oxiri bizani вообще kargoga tiib qoihgan shunaqa shunaqa man ham boshida borganimda bir o'zimizni sohaga mosroq joyi bir belgi berishadimi desam bu tanishinglar o'qiydigan ishlaydigan bo'lsa bir aytib ko'ringlar yaxshi joylarga joylashishga bu qilishga deyishganda man ham hayron bo'lib shok tushaganman keyin aytganman yo'q manga unaqa demanglarde o'zi hamma temir yo'lchilar kelganieda eng zo'r <laughs> ko'tariladigan joy qayerdan boshlashadi deganimda anaqada vokzalni orqasida sarakulkada тепловой ремонтный zavod bo'lardi o'sha yerga borsang yaxshi o'sha u paytdagi naчальник дорогаlar hammasi o'sha yerdan chiqqan degan bo'pti mana o'sha yerga направления yozib ber qolinglar deganman borganman o'sha направleniya bilan borsam bir eski zavod o'sha yerga joylashtirishgan endi u yoqga borganimdan keyin ham manga nima ish berishni bilishmaydi u yerda hammasi ishlab chiqaruvchilar keyin ozgina marketing atdelda ishlaganman и ozgina hrni o'rganganman lekin manga katta sшhkola bo'lgani o'sha u yoqda mana shu hr bo'yicha katta malakaga ega bo'lganman chunki u yoqda bir bir yarim mingta ishchi ishlardi bir yettitami sakkizta echar ishlardida ertalabdan kechgacha mana s shundoq o'tirardim qo'lim tinmas edi faqat ish bo'lardida shu qiziq tomoni bo'lgan yana yaxshi joyi u yerdagilar ko'pi o'tirib qolgan mani qonim qaynoq unga borardim bunga borardim hamma narsani qiziqardim hamma bilan отношения qilib keyin bir ikkita oddiy misol uchun ular uchun nima deydi qiyin qiyin bo'lgan borgilisi kelmagan narsalarni menga berlaring men o'zim o'sha narsani hal qilib kelaman u bu deb anavi kompaniyani shu gjk bo'lardida anvi ular uchun vazirlik уровеньdagi anaqasida tepa boshqaruv anaqasi o'sha yerga borib u yerdagi icharlar bilan yaxshi bo'lganman ular bilan yaxshi отношения qilib keyin ular bilan ham gaplashib misol uchun ular ham hayron bo'lishardi san nima qilib yuribsan yerda singapurskiyni bitirib an oddiy zavodga ishlab joylassan deb yo keyin shunaqa insident bo'lgan keyin bir sal sabr kosamiz to'lib ularga keyin telefon qilib mana shu bu mosroq joy bo'lsa aytsanglar o'tardim deganimda как раз bitta joyga ishga anaqa kerak sanga mosroq deb it bo'limiga joylashtirishgan mani it управления edi o'sha it upravleniyasiga joylashtirishgan xursand uh, bo'lganman sal o'zimga o'zim qiziqqan o'zim yoqqan soha anaqaga yana qaytdim deb uh, lekin nima bo'lgan afsuslanganman bir oy ichida afsuslanganman chunki uh, temir yo'l uchun u paytda uh, informatsion texnologiyalar mana uh, shu nima deydi windows ustanovka -e qilish printer juda kerak emas <coughs> soha kabi qarashganda ular uchun bir uchinchi to'rtinchi darajali soha deb qarashgan ish yo'q edi hech qanaqa объем yo'q edi bir oyda zerikib ketganman zerikib bu'qib ketgandan keyin shu bitta aka bilan tanishib qolganmiz u yerda ham endi bitta shorih degan kursdoshimni yordami ancha anaqa qilgan edi u aytgan shunaqa yahyo degan o'rtog'im bor mana shu bir gaplashib ko'rasizmi deganda ular nima bo'lgan o'sha paytda temir yo'l xitoy bilan hamkorlikda zavod ochishgan ekskavator ishlab chiqaradigan zavod ochilgan xorazmda xmg bilan bizda deb nomlangan ular bilan ishlash uchun представитель ya'ni vakilmi qarab yurishgan bo'lgan shunga kandidat qilib man bilan gaplashganlar o'tganman shu bilan vakil bo'lib ketganmiz o'sha zavodga toshkentdan turib xitoy xorazm shu toshkentni birlashtirib yurardik u yoqda bir ikki yil ishladik shu ikki yilni orqasidan nima bo'ldi komandirovka chiqman xitoyga shu ikki yil ishlaganimdan keyin ikki ing ikki ming o'n beshda ekan ikki ming o'n beshda xitoyga komandirovkaga chiqib qolgan to'g'risi u paytda mani hayolimda xitoy ham a eskicha unaqa rivojlanmagan joy deb tasavvur qilganmanda kinolarda ko'rganmiz ko'rganmiza aravalardan un kotarib hali ham sotsialistik davlat degan ma'noda juda bir noto'g'ri fikrda yurgan ekanman borib man katta shokka ushlaganman juda rivojlanib ketgan davlatligini ko'rib plan qilganman endi plan emas nima deydi sel qo'yganman shu yerga man kelaman o'qishga kelaman deganman ну hamma narsa esimdan chiqib ketgan taqdir taqozosi bilan keyingi yiliga xitoyni shu movcom degan programmasi bo'lardi nechinchi yil to'g'risida gap ketdi iki ming o'n olti o'n <imitation> olti ikki ming o'n <imitation> oltida shu movkom degan proyekti bor bu granti shu anaqaga kelib qolgan bizani qo'limizga tushib qolgan hamma davlat ichida ishlaydigan ishchilar uchun grant ajratgan magistratura pchd o'qishga shunga topshirib qo'yganman topshirib yurgandan keyin mana shu bir topshirib qo'yganimda ikki uch oydan keyin san kirding degan xabar kelgan ikki ming o'n olti shu bilan xitoyga ketganman magistratura o'qigani u yerda ham baribir shu промышленный soha bo'yicha промышленный injenering bo'yicha o'qiganmiz ikki yil o'qiganman ikki yil o'qib u yoqda katta опытga ega bo'lganmiz ya'ni' faqat o'qimasdan u yerda ishlaganmiz ham keyingi yili ikkinchi yilida u yoqda o'zim firma ochganman firma ochib shu import eksport bilan shug'ullanish uchun o'zbekistondagi ikkita o'rtoqlarimiz birgalikda proyekt qilganmiz shu xitoydan o'zbekistonga zakaz narsalarni olib kelib berish bu iyt bo'yicha emas yo'q aiti bo'yicha import eksportчистоbo'yicha ish qilganmiz bitirganimdan keyin ham qolganman u yoqda bir yil qolib полный shu firma bo'yicha ishini qilib import eksport bilan shug'ullanib u yoqda выставкаlarda qatnashib shu o'zbekistonnidagi har xil сiryolar tovarlarni u yoqda reklama qilib yo'llarini ko'rganmizda shu eksport qilish import qilish yo'llarini uh, keyin shunaqa bo'ldiki undan uh, keyingi yili ikki ming o'n ikki uh, ming ikki ming o'n to'qqizda ekan ikki ming o'n to'qqizda phdga kirganman lekin shunaqa bo'ldiki ayrim sabablarga ko'ra mana kovidni orqasidan uh, xitoy yopildi uh, man shu chegara yopilishidan oldin uh, qishki kanikulga o'zbekistonga kelgan edim mm. shu bilan xitoy yopildi xitoy yopilganidan keyin ancha paytgacha biza qaytib borolmadik kurslar onlayn kursga o'tib ketdida shu bilan phd ham uh, qolib ketdi phd qolib ketdi и bu yoqda bo'lganimga shuni orqasidan mana itv ikki ming ikki ming o'n sakkizni oxirida kelganman ikki ming o'n sakkizda kelib shu paytdan beri mana endi to'rt yil ekanmi besh yil olti yil oltinchi yil ketyapti hozir olti yil bo'libdimi olti yil ikki ming o'n sakkizinchi yilda ikki ming o'n sakkiz oxiri bo'lsa hali endi besh yil besh yil ekan besh yil oltinchi yil ketbesh yil ikki ming o'n sakkizinchi o'n to'qqizinchi yilni boshi уже u paytda endi endi ko'tarilayotgan endi endi qurilayotgan payti bo'lgan t shunaqa birinchi boshida turadigan odamlardan bo'lib o'zing kirib keyin o'sha yerdan boshlab rivojlanishni boshlagansizlar uh, uh, itv ham o'sha turon telekom uh, uh, bilan o'sha olib tashlay qolaylak buni kesib tashlaylik uh -huh. itv ham o'zi boshlanishiga uh, internet provayderni kak ichki resursi sifatida boshlagan sarkor tvga o'xshagan ha shunaqaroq bunaqalar ko'p hozir ya'ni juda ko'p kim o'sha internet provayder obunachisi bo'lsa obunachisi bo'lsa ularga trafiki uh, saqlangan holda tekinga shu kontentlar ko'rish uh, imkoniyati berilgan hmm. kaktasis shunaqa внутренний resurs sifatida boshlangan ikki ming uh, o'n to'rtinchi yilda lekin уникальност nimada edi уникальность uh, birinchi bo'lib biza birinchilardan bo'lib televideniya bilan Uh, mm -hmm. vod kontentlarni birlashtirganmiz bitta bitta platformada birlashtirgan ilk firma bo'lamiz ya'ni mm -hmm. vod degani uh, video on demand deydi uh, talabga binoan ko'rishmi hamma xohlagan paytida mm -hmm. ko'radigan video, mm -hmm. yeah, video, video on demand deydi <laughs> primoy uh, tarjima vod on yeah. deymiz shu uh, vod kontent bilan um, telekanallarni birlashtirgan bitta platformaga birlashtirgan uh, ilk firma biz bo'lamiz uh, shunda bizani уникальност bo'lgan yana nima уникальнось un bor edi uh, boshqa uh, servis egalari shu telekanalni servis egalari mana misol uchun uz digital bo'ladimi цифровой телевideniye bo'ladimi uh, ip tv bo'ladimi u paytda hech uh, kim uh, strimni ya'ni telekanallarni strimini yetti kunlik istoriyasini bermas edi ya'ni orqaga перемотка qilish imkoniyati yo'q edi shu uh narsani biz berganmiz yana misol uchun keyingi haftalikda bo'ladigan misol uchun epg deydi epg uh -huh. ya'ni proгraмма передач programmalarni programma, ro'yxatini uh -huh. misol uchun bermaydida keyin nimalar bo'lishi haqida imkoniyatlar yo'q edi narsa onlayn gazeta chiqardi uh, onlayn gazeta bo'lardid mm -hmm. shu narsa misol uchun onlayn anaqani o'zida berardi berganmizda biza uh, shu uh, imkoniyatlar bo'lgan bizada uh, lekin u paytda boshqalarda bu narsa bo'lmagan boshqalarda bo'lmagan ikki uh, ming uh, o'n to'rtinchi yil mana shu tashkil topganimizda uh, bizani eng katta uh, uh, bizaga ya'ni to'sqin bo'lgani rivojlanib ketishimiz uchun to'sqin bo'lgan narsa nima bo'lgan bu bo, uh, internet muammosi ya'ni u paytda uh, ko'p joyda hali uh, optika tortilinmagan hamma yoqda adsl edi adsl bo'lsa bizada misol um, uchun ikki megabitmi shu adsl yo'q maksimum yigirma megabit berdi maksimum yigirma megabit beradi yigirma uh, megabit ham bizaga uh, to'g'risi uh, ularni yigirma megabit yigirma megabit emasda endi liniyalarni eskiligini shunaqa chiqardi shuni hisobiga bizani misol uchun vehan ya'ni telekanallar qotishi bo'lar edi keyin ko'plar misol uchun internettiz ketmaydi traffik unda misol uchun lимитli trafiklar anqalar bo'lardiku limitless... bo'lardi ya'ni безлимит bo'lmas edi ko'plar uh, voy internetim yeborakan uh, bu deb ko'plar hayqish bo'lardi mm. uh, olishmas mm. uh, edi xarid qilisho'lar uh, misol uchun ko'rganda voy zo'r narsa ekan zo'r narsa qilinibdi derdida lekin olasizmi degan desa ay mayli ko'rarmiz u bu deb ketib yuborishardida shu uh, joylari bor edi lekin mana hozir почти uh, hamma joyga уже japon kirdi uh, keyin uже uh, tai degan narsa ham yo'q bo'lib ketdi mm. uh, internet сkorстьlari balandlashgani hisobiga uh, bizadaki bizneslar uchun katta nima deydi siljish bo'lyapti imkoniyat bo'lyapti buni orqasidan ko'plar shunaqa mayda mayda bizneslar internet provayderlar o'zinikini chiqarish boshladi yana bitta katta turtki bo'lgan narsa bu kovid ya'ni odamlar uyda o'tirib uyda o'tirganidan keyin mana shunaqa nima deydi uyda de o'tirib ko'radigan pul to'lab ko'radigan xizmatlarni xizmatlarni foydalanish talab juda işte hmm, yam yeah. o'zi qara mana shu joyda japon keng tarqaldi deyapsaz qaytanga bu sizlarni biznesinglarni turiga qarshi chiqadigan narsa bo'lib qolmadimi chunki oldin mana itv shunga o'xshagan servislar nimani evaziga уникальность bor edi ya'ni unikal tarafi tax orqali kinolarni ko'rish imkoniyati bo'lgani uchun ya'ni aytdingku san trafik oldin cheklangani edi и bunaqa servisdan odamlar tasik borligi uchun tasik orqali kelgani uchun foydalanardi <imkani> edi trafik nеогание б cheksiz edi hozir japon keldi trafik cheksiz bo'ldi hozirgi holatda qanaqa misol uchun уникальный tomoninglar bor что odam uh, keladi и mana shu anaqadan xizmatdan foydalanadi bu yerda konkurensiya to'g'risida ham gap ketyapti ulardan boshqa bu sal boshqacharoq aytsa bo'ladi japonni hamma yoqga tarqalishi bu xuddi nimaga o'xshatsa bo'ladi davlat tomonidan yo'l tushirilganide bitta yangi yo'l tushsa shu yo'lni oldida har xil bizneslar rivojlanadi deydiku mana misol uchun ular yo'l tashlab berishadi yo'lni tashlagandan keyin osha internet kuchayganini hisobidan har xil internet servislar rivojlanib boradi biza ham internet okay. servismiz bu narsa misol uchun bizga ta orqali ketadimi yoki boshqa anaqadan ketadimi farqi yo'qda mm -hmm. eng muhimi klientni uyidagi internetini skorosti baland bo'lsa bo'ldida shu bizaga katta yutuq bo'lgani bu to'sqinlik qilmaydi bizaga misol uchun bizga anaqa qilmaydi u ya'ni konkuent emasda oldinlari odamlar misol uchun xohlagan kinosini xohlagan resursidan ko'ra olmagan chunki tax cheklangan trafik sababli oldinlari man bilganimda mana shunaqa edi odamlar itvga o'xshagan servisdan mana shu sababdan foydalanardi a mana hozirgi kunda masalan qanaqadir kino ko'raman desang shundoq googlega yozsang chiqib keladi o'zi u kino youtubed ham o'shanga ha youtube o'shanga o'sha tarafdan aytayotgandim qanaqa misol uchun bozorda farqlaydigan narsa borki sizlarni что odam kelyapti и sizlardan misol uchun obunani sotib olyapti endi bu joyda osha aytganimizdek mualliflik huquqiga uh, borib bu taqalyapmiz buteaga uh, borib taqalyapmiz oldin qanaqa edi hozir ham um, juda uh, yam ko'p bu narsa uh, odamlarda mualliflik uh, huquqi uh, haqida tushuncha uh, davlat urovенda aytadigan bo'lsak bo'ladi o'sha mualliflik huquqidagi bo'yicha tushuncha yokida qaysidir uh, bitta kontentni ya'ni shu uh, videoni biza kontent deymiz shu kontentni de, uh, to'lab ko'rish madaniyati rivojlanmagan bizada o'zbekistonda uh, uh -huh. shu narsa uh, nima deydi hamma yog'ga tushuntirish juda qiyin shunaqa bo'lganki biza ham misol uchun pulli qilib qo'yganimizda oldin juda ham ko'p savollar bo'lardida internetdan shunday olsa bo'ladiku nimaga shundan pul qilyapsizlar bu degan joylari bo'lardida lekin tangani ikkinchi tomonini tushunishmaydi nimaga bunaqa qimmat qilib qo'yayapsizlar yokid har bitta kontentni alohida alohida qilib alohida obuna qilib qo'yyapsizlar degan narsalar borda shu joyida misol uchun katta negativlar olib olganmizda <imitation> misol uchun <imitation> apple storeag ham kirsa ko'pi kirdim hamma narsa platniy ekan nima kergi bor bunaqa to'lashni deb bir ballar ikki ballar qo'yib qo'yishadida ularga tushuntirish qiyinda ularni shu nima deydi umuman jamiyatda mana shu to'lab качественный kontent ko'rish degan uh, tushunchani uh, singdirish qiyinda bu narsani biza juda ham ko'p kurashib borganmiz har xil roliklar uh, qilib klientlarni o'ziga ham tushuntirib borganmiz ko'z tegmasin ancha uh, shakllanib boryapti bu narsa odamlar уже bilyapti ham uh, ya'ni to'lab ko'rish boshqacha oddiy oddiyanaqa mm. ko'rgandan ko'ra nima deydi hozir misol uchun boshqa yolarda ko'radigan bo'lsa uh, shu pиратсkiy qiladi har xil taqiqlangan servislarni reklama qilishadi misol uchun anavi stavki ubular borku kazinol mm -hmm. Ka reklamalari bor kerak kerak uh, emas shu joylari bor uh, bular bilan kurashib baribir hech uh, yengib bo'lmaydi shunga uh, biza o'zimizni sekin sekin shu to'g'ri qilib uh, legallashtirib yo'li uh, bilan uh, mana shu yo'lni to'g'ri tushunganmiz man ya'ni o'zimiznikini o'sha legallashtirib odamlarda ham shu to'lab ko'rish madaniyatini rivojlantirish kerak deb sizlar bu yerda o o'sha san aytgan gaping bo'yicha to'lab ko'rish madaniyati chet elda masalan e'tibor beradigan bo'lsak qanaqa artist yo o'sha serial deymizmi kino deymizmi aktyor muallif hisobida o'zini qilgan xizmatiga haqini olish kerak o'sha sababdan muallif hisoblanadi va o'shani chiqargan bu каk bitta produktida produktini o'sha onlayn chiqadimi yo offlayn chiqadimi o'sha har bitta ko'rgan odam o'sha ko'rgan kontentiga nisbatan haq to'lashida bizada bu narsa to'g'ri aytganindak hech qachon rivojlanmagan endi sekin odamlarni kallasiga tushunicha kirib kelyapti и bular sizlarga o'xshagan kompaniyalar ayniqsa mana shu itni o'zi ham bu narsani odamlarni odamlarga yetkazib osha tushuntirib olib borib yetqazishyapti bu katta gapda bu judayam katta yordam mualliflar uchun biza ham shu o'zbek kontent kontentmeykerlarni nima deydi shu kontent ishlab chiqarishni bir asosiy nima deydii turtkilaridan biri bo'lamiz hozirgida ko'p o'zi kontent kontentmekerlar haligacha youtubega qo'yib keladi youtubega serial oladimi kino oladimi kontent uh, qiladimi youtubega qo'yadi oldin uh, misol uchun endi statistikani oladigan bo'lsak youtubeda uh, ko'rishdan o'zbekistonda monetizatsiya yo. hmm. uh, yo'q yo'q hech nima olmaydi uh, oldin nima edi bir sakson besh foizi o'zbekistondan olsa qolgan uh, o'n besh foizi shu rossiya amerika hmm. boshqa izrail o'zbeklar yashaydigan koreya hlar ko'rishardi o'shandan pul olishardida хот qanchadir summa kelib turardi endi uh, amerikachalik boshqa davlatchalik uh, kattaroq pul emasku lekin pul kelardi uh, lekin mana oxirgi uh, mana shu ikki yilni oladigan bo'lsak uh, rossiyadan ham youtube chiqib ketdi monetizatsiya o'chirildi bu bilan juda kepey narx tushyapti bu ham katta udarda kontentmkeraga ya'ni pul qiladi hech qayerdan pul ishlolmaydi kinoteatrga olib borib qo'yaman deydigan bo'lsa kinoteatrga hech kim tushayotgani <laughs> yo'q telekanallar ham yaxshi kino qilaman desang <laughs> ular ham olishmaydi u yerda faqat anvi nima deydi qaynona kelin mojarosi u bu degan narsalar <laughs> boshqa kontentni olishmaydi bu ham katta ta'sir qilgan biza ularga <laughs> taklif beryapmiz mana bizada qo'yasan bizada misol uchun har bitta пrosmotr o'zi nar xil narxlari har oy har xil tushib keladida misol uchun qo'yganingga yarasha misol uchun ming so'm bo'lsa besh yuz so'mi sanga besh yuz so'mi manga shunaqa qilib statistikasini hammasini ochib berib shunqa modelda shunaqa modelda ishlaymiz anaqalar bilan kontent kobila значит sizlar har bitta o'sha muallifni chiqarayotgan produktini qo'llab quvvatlab o'shanga yarasha nima deydi rag'bat chiqarib berasizlar ragbat iqara то есть sizlarni platformanglar monetizatsiyani yo'lga qo'ygan ekanda yo'lga qo'yganmiz lekin haligacha bu misol uchun ular nima deydi o'zi kutgandey pul olib keltirmaydi sabab katta auditoriya baribir youtubeda ya'ni ular youtubeg ham beradi bizga ham beradi bir xillariga aytamiz хотя o'zbekistonni o'chirib qo'y o'zbekistonni o'chirib qo'ysang o'zbekistondagilar buyoqga kelishi mumkin aytsang bo'ladi misol uchun o'zbekistondagilar qo'lgani itvda ko'ringlar deydigan bo'lsalar yo'q mayli shu просмотр ko'paysa проsmotr ko'paysa anvi nima deydi reyting oshadi mana bu podpисcчикim oshadi yoki misol uchun reklama bu qiladi deb biza ularga l kalkulyatsiyasini ham qilib beramiza baraka topib ko'r u yerdan qancha olasan ho'p mana buncha olding mana bizada shu misol uchun bir millionta пrosmotrmi o'n foizi kelsin bu yogga o'n foizga misol uchun besh uz oladigan bo'lsang ham shu yuz mingidan ham oladigan bo'lsang qancha summa olyapsan shuni oh. o'zing o'ylab ko'rgin desa ham yo'q mayli ko'ramiz u bu, bu deb ko'pi de, anaqa qilmaydi xohlamaydi shu joylari bor bizada o'zi o'zbekistonni uh, o'zini no youtubi no no qiladigan vaqt keldi shekilli <laughs> yo' nimageda <ne demek gülüyor> bu narsani qilish uh, faqat misol uchun serial yoki shunga o'xshagan kontent emas odamlarni o'zi любой kontentni yo q youtubeni o'zi zo'r uh, bu zo'r nima deydi platforma platforma mm -hmm. man misol uchun u narsani yopishni yoki milliy qilishni umuman tarafdor emasman man qn undan foydalanish kerak deyman mana e, ya'ni bitta keys aytib beraman qozog'istonda e, e, salom salom social media degan anaqa e, chiqqan e, nima deydi production studiya chiqqan nima qilgan ular Uh, serjant bratan degan serial olishgan hmm. eshitganmidinglar <gülüyor disciple> huh? yo'q yo'q serjant bratan serjant brаtan serial zo'r eshitsanglar a bir to'qsoninchi yillarda ko'cha bo'lgan odam o'sha avtoritet bo'lgan bo'ladida birinchi seriyasida o'sha hamma yog'ini titratib bu qilib yuradida keyin o'sha qishda ketayotganda sirpanib bitta boshi bilan tushadida komaga tushib qoladi keyin bir o'n besh yilmi komada yotadi tursa уже bolalari katta bo'lib qolgan o'zini <usun> miyasidagi ponyatkasi hali ham ko'cha понятka u ko'chalar yo'q bo'lib qolgan bu yoqda и keyin o'g'li anaqa bo'lib ketgan anvi tiktokchi nimadir bo'lib ketgan qizi anaqa ment zo'r syujetli serial olishganda и sakkizta yigirma minutli veb serial olishganda o'sha bum bo'lgan o'sha internet anaqa internetda bum qilgan polniy snгni nima qilishganda yettita seriyasini qo'yganda youtubega sakkizinchi seriya deb chiqarganda sakkizinchi seriyasida o'n minutlik o'sha главный geroy chiqib sakkizinchi seriyasini itue ko'rsanglar bo'ladiegan bo'ldi mana bu yerda bir million bir million emas bir million ikki millionmi uch millionta prosmotr bo'lgan o'sha hammasi optim migratsiya qilgan qozonni itube degan platformasiga platformasig osilib qolgan o'sha atue degan platformasi osilib qolgan qotib lekin qisqa muddatda katta auditoriyani ko'tarib olib kelib olganda mani ham fikrim biza ham shu narsani qo'llashimiz kerak ya'ni uni kаk tu sifatida ishlatishimiz kerakdayotub migratsiya migratsiya qilib olishimiz kerak uyerda a migratsiya qilamiz tiktokdan migratsiya qilamiz bular mana mana shu bizani konkurentlarda ya'ni biza entertainment beramiz nima deydi развл ko'ngil ochar shu bizani servis ko'ngil ochar ko'ngil ochar servisda xuddi shu youtube ham ko'ngil ochar servis tiktok ham ko'ngil ochar servisbiza odamlarni vaqti uchun konkurentmiz shu anaqa bilan ya'ni anaqasi uchun e'tibor uchun e'tibor uchun e'tibor uchun konkurentmizda shu youtube tiktoklardan ular bilan kurashish foydasi yo'q ular juda ham masштaбный bizar nima qilamiz u yerda страница ochamiz kontentlarimizni qo'yib qolganini qilamizd shunaqa yo'ldamiz biza qarang mana shu joyda man anaqa so'ramoqchi edim o'zi sizlarni konkurentinglar hozir kim bizani местный marketda chunki hozir oldin man bilardim местный qanaqadir analoglar bor edi xuddi itvga o'xshagan har xil aaqa servislar bor edi lekin oxirgi payt rossiйский servislar kirib kelyapti ivi okko tv hammasi so'mda sotyapti полный по моему mana bu uh, uzcard hamma narsani integratsiya qilgan и масштабный reklama ham qilyapti mm -hmm. uh, endi ular rossiyskiy servis nechi yildan beri bor uh, yoqda ham baribir an programmistlarni bilamiz вобще produkt <sum> usida <sum> <sum> qanaqa <sum> ishlashini <sum> ular bilan qanaqa konkurensiya qilyapsizlar bitta joyi bor ular baribir bu yerdagi past bilmaydi shu joyi borda nima deydi milliy bozor oladigan bo'lsak kirib kelganiga judayam ko'p bo'lgan bir necha marta urinishgan juda не bo'lgan kirishi ya'ni uz onlaye bilan bir совместный qilishganda tarifiga qo'shib bir qiziq qilishgan ev servisini yoqib berishganda kirib yoqsanglar bo'ladi deganida авто продление degan anaqa o'chir yoqadigan anaqasi bor knopkasini o'shani oddiy просто rasm qilib qo'yishganda o'chirib bo'lmaydigan qilib ixtiyoriy majburiy авто продление qilib mana shunaqa taklif qilishganda odamlar tushunar tushunmas uni olgan ishlatib ko'rgan misol uchun bir xillari ishlatadi bir xillari ishlatmasdan ketsa qarasa уже schotidan pul ichyapti keyin жалбы qilib chiqishni boshlashgan shuni orqasidan o'ziga an yomn qilib qy shunaqa bo'lgan yana tv zavr deganlari kelgan paytida oshu tvzavr s bilan sоmesтн qilib u ham bankrot bo'lib ketdi o'zi umuman tegi tugi bilan bankrot bo'lib ketdida u yopilib ketdi ular ham неуспешный qilishgan bu yerdagi modellar baribir tagigacha tushunib anaqa qilishmagan yetishmagan и yana bitta katta bizaga bir nima deydi Uh, fora desak bo'ladi de, uh, mana shu rossiyadagi anaqalardan uh, keyin nima deydi urushdan keyin judayam ko'plab uh, mejorlar kinomejorlar bu uh, disney mm -hmm. uh, warner universal keyin sony paramount mana shular hammasi chiqib ketdida rossiya bozoridan chiqib ketdi bu degani рossiyсkiy servislarda de, bu kontentlarni topolmaysan degani bizaga bu imkoniyat uh, biza o'zimiz mana uh, itv ikki ming yigirma birinchi yil uh, birinchilardan bo'lib disney bilan kontrakt tuzganmiz ularni kontentlarini olib o'zimizda qo'yishga shu uh, katta yutuqlarimizdan biri shu uh, disney kontentlarini biza legallashtirganmiz o'zbekistonda bu bo'yicha juda yam ko'plar ko'p ishlar qilganmiz endi hozir gapirib bu qiladigan bo'lsak pira orqasidan nima deydi urushamiz hozir hamma yoqni yorib yuboramiz faqat bizada ko'radi butun o'zbekiston respublikasida deganmiz lekin oxiri tushunib madaniyat boshqaligini baribir ming urush nima deydi ming kurashsak ham baribir u ai havoga otish kabi anaqa befoyda narsaligini tushunayotganmizda endi manimcha bu yerda hozir madaniyat boshqa narsa to'g'risida yo'q manimcha bu yerda gap madaniyatda emas manimcha mana bu amerika yevropada ham nimaga coperright ya'ni intellektual mulk himoyalangan kinolarni ko'radi chunki uyerd zakonlar juda жесткий qattiq ishlaydi bu narsa bor shu narsani mana manh shtraflari juda katta shu katta turtkida nima deydi odamlarni o'zida ham shu narsa rivojlanishi uchun mualliflik huquqini chunki davlat qattim qaramas ekan odamlar ko'raveradi odamlar ko'raveradi chunki tekin boshqa servislar ham ko'payaveradi shunaqada oddiyda mana пиратство bilan misol uchun biza ham olgandan keyin nima bo'lgan falon pulga olganmiz -ge yillik kontrakt уже e, yeb qo'yganmiz chiqararmiz uh, <gülüş> <gülüş> uh, bu deb qarasak bir boshida uch oyda unaqa разnitsa bo'lmayapti hmm. misol uchun chok, uncha ko'p odam kelmayapti <gülüş> qayan o'zimizga yomonluv olib olganmiz ya'ni qanaqa edi ayrim kontentlarini alohida sotish kerak ya'ni bizani model svod deyiladi ya'ni subscription ı, anaqa subscription based ya'ni obuna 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 olasiz obuna olgandan keyin xohlagan kontentni ko'rasan uh, keyin ke uni boshqa modellari bor bor uh -huh. avod bor tvod bor keyin est bor uh, avod bu uh, advod ya'ni uh, reklama ko'rib uh -huh. reklama ko'rgani hisobiga kontent uh, ko'rish uh -huh. youtube modeli shu avod keyin vod bor tvot <tie> bu uh, arenda qilish ya'ni uh, sotib olasan sotib satwa, olmaysan arendaga olasan arendaga olganingdan keyin bir oy bir oy ichida bemalol ko'rsang bo'ladi lekin ko'rganingdan boshlab ikki sutka ichida ko'rishing kerak mm. ya'ni bir oy sotib olasan bir oy ichida bemalol ko'rsang bo'ladi kinoni lekin birinchi play bosganingdan boshlab qirq sakkiz soat ichida e sanga уже счетик yoqiladi o'shani ichida ko'rishing kerak oxiri определенн oxirgi modeli bu est ya'ni kinoni sotib olish sotib olasan sotib olganingdan keyin xohlagan vaqtingda bemalol ko'raververasan misol uchun obunake emas faqat u kino sotib olinadi shu ayrim disney kinolarini bizar mana shu est qilib chiqarganmiz ya'ni arendasi bir besh ming turardi sotib olish o'n besh mingdan yigirma minggachada u kachestvasiga qarab yana negativ olib olganmiz boshqa yoqlarda tekin sanlar хотя бы obunalaringni tiqmayapsansan alohida pul qilyapsanlar nimasi bu deb bizani qoralab ketishganda biza keyin shuni orqasidan kurashamiz deganmiz boshqa xuddi shunaqa platformalar bilan misol uchun yozamiz olib bizani katta ko'cha deb ko'rsatib yuborishadi hmm. tepaga chiqamiz kimga anaqa qilishni bilmaymiz misol uchunda kim bu narsani регулировать qilishuradi u paytda intellektual mulk agentligi alohida edi ular faqat anaqa bilan shug'ullanishardi ko'chalarda logolarni ishlatib qo'ysa manashu anvi misol uchun makdonald teskari qilib w qilib ishlatib mana shunaqa narsalarni qaray yurishardida bu menda mualliflik huquqi енно kino bo'yicha ishlaydigan misol uchun unaqa bo'lmagan ularda unaqa keys bo'lmaganda ular ham to'g'risi boshida nima qilishni bilishmagan olti oy qiynalib yurganmiz unga yozganmiz bunga yozganmiz oxiri nima bo'lgan xat qilib chiqararddedi bitta kulgili bo'lgan narsa bitta provayderga aytganmiz olib tashlagin deganmiz yo'q olib tashlamayman degan mayli deganmiz keyin shu uh, uh, anaqa жалоба uh, qilganmiz davlatgasha bitta korxonasiga жалоба qilib anaqa qilsak xat qilib chiqarib yubordiu biza chora ko'rib bu qildi deganda keyin bo'pti mayli deganman 1-2 hafta kutyapman hali ham kontent turibdida o'sha disney kontentlari keyin yana okay, qilib aka olib tashlashmabdi desam yo bo'ldi endi sal qattiqroq qilib xat chiqarib yuboramiz deganda chora <laughs> ko'rish yo'q mundoq штрафной sanksiya degan narsa yo'qda de. hayron qolganman keyin oxiri anaqaga chiqqanmiz aukaga chiqqanmiz aukaga yozib saytlarni blok qilishni blok qilishni berganmiz bir haftada blok qilishgan keyin pitirlab chiqishni boshlashgan bizga bo'ldi o'chirib tashladi u qildi bu qildi qildiu bitta kulgili momentda bittasi shu piratskiy sayt aytganimda anai stavkalarni reklama qiladiganda telefon qilib oka man oilamni boqaman anaqa ro'za oylarida bunaqa anaqabir birimizga debd baraka topku san o'zing nima qimorni reklama qilyapsan bu yerda nima qilganing bu shu narsani yedirasan u deb naqa qilganimda keyin o'shani olib tashlasang bo'pti qo'yasanmi desam yo'q endi unaqachalik boshqa hech kim bermaydida pulni deganda endi u ikki yuzlamachilikda qiziq ekansan lekin oxiri olganmiz lekin baribir unaqa katta rezultat bo'lmagan chunki telegramlar <laughs> bilan olish juda neреальнi telegramda har kuni misol uchun har xil kanallar chiqib kelaveradi yerdan chiqqan qo'ziqorindek ular bilan ishlash juda qiyin u yerdan bu yoqqa tarqalaveradida uni konтroli shunaqa возможно agar sir bo'lmasa o'sha litsenziyaga qancha pul ketgan ancha pul ketgan milliondan ko'p milliondan kam yo'q milliondan kam dollarda milliondan kam aiq edkuойyo'q bunday olib qarasa mana shu itvni официальный disneyni partnyori hisoblanasizlarda sizlar disneydan официальный kontentni olib o'zinglarni itvni ichida chiqarib taqdim qilasizlar shunaqa juda katta milestoneda bu o'zbekistonni ichida mana shu joyda sizlardan boshqa qilayotgan kompaniyalar bormi masalan amerikadagi qaysidir servislar bilan bor yo'q endi e, o'sha bizadan keyin disney bilan ishlaydiganlar bor keyin yana bitta paytda pauza bo'ldi ya'ni biza rossiyadagi hmm. ofisi bilan ishlardikda ofis yopilganidan keyin hozir ofisi bir bir yil davomida disney misol uchun o'sha mejorlarni o'zi nima qilishni bilmay qoldi sng bilan nima qilamiz i rossiyadan chiqib ketdi o'sha стоит не стоит qaysi ofisiga berishni misol uchun bilmadi keyin bir xillari polshaga ko'chdi bir xillari angliyaga ko'chdi и mana hozir endi как раз angliyaga berilgan ekan ular bilan переговор qilinyapti o'sha dоговорni yengilash uchunda ular bilan shu joyi bor endi ular oldin rossiyaga beraredi rossiyadagi ofisi sng g tarqat sngga tarqatardi hozir endi shunaqa bo'lyaptiki ular har bitta sснг davlati bilan alohida alohida ishlaydigan model qilishyapti u boshlandi то есть получается sizlar уже центральный ofisi bilan markaziy ofisi bilan amerika bilan to'g'ridan to'g'ri ishlayszlar yo' angliyadagisi bilan angliyadagi bilbirinchi bian bir xillari ishlaydi bir xillari umuman ishlamaydi yana misol uchun mana amerikaga borganda hbo deb bitta ishlaydigan aka borlar ular bilan gaplashib sizlar o'zi o'zbekistonga kirish niyatinglar bormi nima bo'ladi qanaqa сомеsтно ishlasa bo'ladi desak bizaga qiziq emas u yerga kirish chunki kirganimizdagi oladigan foydamizdan ko'ra u yerdagi расхоdimiz операционный rasходmiz katta hisob kitob qilamizda misol uchun o'tga kirishimiz uchun bir oyiga ikki yuz minguhyuz ming ketishi kerak bo'ladi ho'p tortadigan pulimiz u yoqdan bir yuz ming ham chiqmas ekan bo'ldi paka o'sha rivojlanib ozgina bizani kontentni ko'rib o' у hozir не выгодно deb kirishmaydi xuddi shunga o'xshagan boshqa chet el nima deydi anaqalari ham streaming xizmatlari ham boshqa servislar ham даje bizaga kirib o'tirmaydi chunki ularni operatsionniy расходi juda kattada potensialniy oladigan pulidan ko'ra masalan disneydan boshqa paramount bor paramountni o'ziniki ham paramount plus degan streaming xizmati bor amerikada yevropada ham juda keng tarqalgan hbo bor ularda ham masalan amerikani o'zida xizmatiga adashmasam oyiga to'qqizu to'qson to'qqizdan o'n to'rtu to'qson to'qqizgacha o'zbekistondai bo'ladi bunaqa narxga juda qimmat narxda unaqa narxn kim ko'radi shunaqa lekin mana bitta keysi bor hbni hbo nechi pul amerikada shu aytganingdek bir to'qqiz o'n dollar hozir ham hozir oshdiham hozi oshdida filipinga bir dollarmi ikki dollar qilib qo'ygan shunaqa shunaqa qilib qo'ygan mana hozir yaqinda latin amerikaga ular kirishdi lekin mana shu shuz amerikani вобще globalniy mana shu servislar bor strimingвiй well servislar uh, um. kino bo'ladimi muzika bo'ladimi -ma. kirayotgan marketida вобще нереално juda past narx bilan kiradi man turkiyada yurgan paytimda esimda bor spotify boru um. qancha turadi bir beshmi hmm. o'n dollarmi shunaqa turadida o'zi o'n dollar turadi narxi bir dollar edida прям bir dollar edi sh mana hbo o'n olti dollar ekan agar reklamasiz ko'rmoqchi bo'lsang yiliga bir yuz ellik dollar ekan filippinda qancha ekan filippinda qiziq research bo'ldi lekiny juda past past narxda filippinda mana hozir o'zi tendensiya bor мировой tendensiya aytganingda hozir narxini aytdingu bir o'n to'rt dollar shu ikki yil oldinmidi o'tgan yilmidi bitta anaqa chiqdi the great unsubscribe degan narsa chiqdida anaqa xuddi the great depressiongahab nima deydi buyuk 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 obunadan obunadan chiqish chiqish degan narsa bo'ldida shu amerikada u yerda qanaqa mana endi yashagansanu o'zing har bitta xonadonda kamida ikkita uchtadan shunaqa streaming servisga sabscrib qilib qo'ygan to'g'rimi obuna bo'lib qolgan gaping uzr bo'ldim ikki yu oltmish olti dollar ikkiikki oltmish olti dolar besh baravar past olti barovar past shu har bitta xonadonda e, ikkita uchtadan streaming servislarga hamma подписаться qilib qo'ygan to'g'rimi shunaqa hmm. bor amerikada shunaqa eriio netflix Dama, disney e, e, old, oldin o'zi ne, netflix ham bir yetti dollarmi bo'lardi yeti to'qqiz dollar bo'lar di keyin mana yaqinda o'tgan yilimi oshirdi oshirganini hisobiga netflix tarixida birinchi marta podpischiklarni soni kamayabtida va o'shanda ham bir nol butun nol butun to'rtmi bir foiz ham chiqmaydigan darajada kamaygan lekin ular uchun bu juda katta nima deydi signalda ya'ni netflixni katta yo'qotishlardan bittasi o'sha rossiyani bozoridan chiqib ketgani ham bo'ldi juda qancha million o'sha keyin boshqa narsa ham bor u yerda esingda bo'lsa misol uchun bitta akkauntni olib bir nechta odamhar ishlatursa ishlataversa bo'ladiyu shu joylari bor keyin fake akkauntlar ham bir ko'payib ketgan arzon narxga sotadigan o'shalar bilan kurashib u bu qilib lekin в конце концов baribir tushdi shuni hisobidan endi model ko'proq sotdan evotga uh, o'tyaptida ya'ni aytganingdek mana model chiqyapti arzonroq beryapti mm. lekin при этом san reklama ko'rasan shu narsa uh, tendensiya bo'lyapti bizada ham misol uchun bora bora shunga boradi uh, sekin sekin hamma qaysidir kontentlarni ekskyюзивны o'ziga olishni boshlaydi yokida Uh, ularga o'xshab misol uchun biza ham uh, o'zimizni original uh, no, kontentlarimizni ishlab chiqaradigan uh -huh. bo'lsak o'zbekistondagi şey. uh, misol uchun pоdpисчикr undan bunga sakrab yuraverishadida shuni hmm. orqasidan oxiri uh, misol uchun uchta podpiska qilib odamlar bezishni boshlaydi nimagadir podpiska qilib qo'yishdanda ana bu buyog'ida keyin уже reklama bilan kirish bo'ladida bizagaha уже ertamiz mana shunaqa bizlada ham reklamani kiritishimiz kerak rekкламнi model o'shanda o'sha boyagi aytgan gapim mualliflik huquqi ham himoyalanbdida уже mualliflarni o'ziga ham bu narsa qiziqda а man youtubega olib chiqib kontentimni chiqarganimdan ko'ra mana bu yerda tayyor reklama ketyapti man h mana itv olib chiqamanda kontentimni o'sha yerda qo'yaman reklamadan pul tushadi manga mana shu to'g'riroq hozir ham lekin podpiskadan beramizbiz podpiskadan bizada qanaqa misol uchun qozonga har bitta tushgan pulni hisoblaymiz bir million so'm bo'ldi hop kontentlarimiz nechta ko'rildi 1000 so'm mingtaa ko'rildi mingta prosmotr bo'libdi bo'lamiz uh, endi man oddiy qilib aytyapman misol uchun bitta prosmotr ming so'm bo'lipti lekin u yoqda har xil har xil anaqalarimiz bor o'zi misol uchun kontenting uh, uh, yigirma minutdan kam bo'lsa kamroq koeffitsient beriladi koeffitsiyent beriladiyigirm minutdan ko'proq bo'lsa yana opreделенный anaqa koeffitsient beriladi hisoblashgada bir soatdan ko'p bo'lsa yana boshqa koeffitsient beriladi shunaqa qilib misol bitta endi bitta proсмотрni ming so'm deydigan bo'lsak o'sha uh, bitta prosmotrdan kelayotgan revenyu ming so'm bo'lsa o'shani yarmi muallif huquqlariga beriladi yarmi o'zimizga qoladi yokida o endi hamma bilan kelishish har xilda shunaqa bir xil modellar bor chet uh, elliklar bilan qanaqa ishlaniladi ularga alohida padpiska ochib qo'yiladi alohida sabsripion ochib qo'yiladi i e o'shani misol uchun share qilib bo'linadi hmm. uh, ellikga ellik oltmishga qirq shunaqa bu ishlayotgan model ha uh, bu bizada ishlayotgan model hozir oylik uh, to'lov modeli qanaqa bo'lyapti sizlar qarzdir tabaqaga ajratib qo'yganmisizlar yoki или uh, bitta dona tarif bormi oh. yo'q yeah, uh, bitta tarif qila olmaymiz uh, chunki uh, hamma muallif huquqi egalariga ham uh, bizaga shu uh, bandel tarif deydi bandel deganda o'sha bir nechta uh, kontentlar bitta qilingan uh, tarif deb aytadigan hmm. bo'lsak uh, unga anaqa uh, qilmaydi faqat standalon qilib sotasan deydi hmm. ya'ni hmm. alohida sotasan hech qanaqa qo'shimcha uh, kontentlarni uh, bu tarifga qo'shib sotolmaysan deydi shunaqalarga biza majburmiz alohida sotishga hmm, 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 hmm. mana endi bizada uh, hozir uh, bandel tariflarimizdan uchta tarifimiz bor light pro premium bu o'n to'qqiz ming so'm yigirma to'qqiz ming so'm i qirq to'qqiz ming so'm uh, hammasida misol uchun qanchadir qismda uh, telekanallar bor mm -hmm. i qanchadir qismda uh, video kontent ki serial kinolar bor uh, narx qimmatlashib borgani sari kanallar soni ham kontent soni ham ko'payib boradi qirq to'qqiz ming so'm oylik premium dedingmi yeah, premium, premium to'lov bu eng deylik o'sha katta paketda bu ham endi boshqa chet el anaqalariga ola qaraydigan bo'lsak ancha arzonroq приемлеhozir nech dollar bor netflix <laughs> eng arzoni qancha o'n dollarmi o'n bir dollarmi o'n to'qqizyu to'qson to'qqizmi shunq shunaqa bizada sakkiz emasmi bizada alohida bizaga tarif yo'q manimcha netflixda shu to'qqiz bizaga даже anaqa yevroda sotardi по mу yevroda chiqardi da shu to'qqiz yevromi shunaqa to'qqiz yevromi shunaqa o'n dollar atrofida нену да narx tarafdan ancha приемлемый qaraydigan bo'lsa и bizada o'zbek tilida kontentlarni berishni boshlaganmiz n bermaydi bu конкретно конкурентны преимущество bozord <laughs> man bu narsa bo'yicha eshitganman sizlar qanaqadir e aylani tadbiq qilgansizlar bu narsa kelajakga qilayotgan tadbiq qilib bo'ldinglarmi yok ustida ishlayapsizlrmi hali ishlayapmiz endi o'zi dublyaj studiyamizni ikki ming ikki yil oldin ochdik o'zimizni dublyaj studiyamizni ochib boshidan nima bo'lgan maqsadimiz man maqsad qo'yganman oldingi o'zbek kinolarini bir dublyaj qilish saviyasi boshqacha bo'lganu endi misol uchun hammamiz mazza qilib ko'ramiz kinolarda birinchi o'rinda turarmidik birinchi o'rinda turardi shuday dajе originalidan ko'ra bizaniki yaxshi chiqardi hiqad nikulin ham kelib я не знал что так красиво могу разговаривать на узбекском deb aytib ketgan kompliment qilib ketgan deyishadiku o'sha oldingi slavani ko'taraylik bir qani o'sha misol uchun уровень уровень bir nima deydi mayli pulimiz ketsin misol bir sim emas ikki si'm tikaylikda lekin shuni hisobidan bir yaxshiroq качествоda yaxshiroq nima deydi o'zbekchada sifat sifatda dublyaj qilaylik man misol uchun o'zimizadagi boshqa kinolarni ko'radigan bo'lsam bir dialogi boshlanganda oxiriga yetaverganimda adashib qolamanda boshida nima degadideb ma'nosi yo'q bo'lib qoladis shunga bu joyga katta urg'u berdik bu birinchi etap edi ya'ni o'zimizni kontentlarni lokallashtirib mahalliylashtirib juda yam ko'proq auditoriyani o'zimizga jalb uh, qilish uh, ikkinchisi uh, hozir endi yana ishlayotganlarimizi o'zimizni um, original kontentlarimizni ishlab chiqarish o'zimizni veb seriallarni ishlab chiqarish itv o'ziniki itv itv uh, hmm. originals deb uh, nomlaganmiz xuddi anavi amazon originals apple tvga o'xshagan uchunaa netflix ham o'zini kontenti bilan uh, q chiqaradiyu nah. ya'ni bu nimaga kerak ertaminninmi baribir hamma misol uchun bizaga keladi uni yop buni yop deydi hammada misol uchun hamma kelgan ulardan obuna olishni boshlaganidan keyin ya'ni kontentlarni olishni mm. boshlagandan keyin hammada bir xil bo'lib qoladi nima bilan sani misol uchun boshqalardan farqing bo'ldi deganda o'zingni origинальный qanaqadir kontenting bo'lishi kerak boshqa servislardan ko'rada shuning uchun originalniy kontent baribir bo'lishi kerak bizada shu bo'yicha ish olib boryapmiz bu yilga nasib qilsa to'rtta serialimiz chiqadi to'rtta veb serialimiz chiqadi xudo xohlasa it hozir endi yana bir marta aytib ketish kerak itvni o'sha xorijda chiqqan serial filmlar o'zbek tilida qilingan dublyaji bilan tayyor ko'rishga tayyor bo'lib chiqib turibdi bu bo'lyapti har oy berib turamiz va e, e, yana qo'shimcha qilib e, o'zimizni mahalliy kontentimizni ishlab chiqaryapmiz seriallarimizni ishlab chiqaryapmiz chiqaryapmizzo'r и e, o'sha boyagi anaqaga keldik e, e, ai bo'yicha gapni boshladik u o'sha д sun'iy intellekt suniy bizani oh, o'zbek tilimizda aytishimiz mumkin undan ham boshqacha termin bor sun'iy idrok sun'iy idrok sun'iy <laughs> idrok inteea s ida s s s i s sy o'zbekchada sidssi h suniy intellekt baribir an sof o'zbek so'zi emasshunaqa hozir hayp ketyaptida baribir o'sha sun'iy idrokka aani biza implement qilishimiz kerak kirgizishimiz kerak bizada kompaniyalarda butun o'zbekiston bo'yicha dunyodaku da hozir ko'p gapiriladigan mavzu bo'lib qolgan bir gaplashganimizda bizani ham proyektimiz ketyapti mana shu sun'iy intellekt bo'yicha deb aytib ketgandik o'sha tarafdan ozgina to'xtalib ketsik kontent ishlab chiqarishda uh, o'zi sun'iy intellektni ishlatilishi sal o'zi uh, nozuroq masala chunki mm. um, mana dunyoda o'zi bo'layotgan xabarlardan uh, uh, aytib beraman uh, o'tgan yili katta zabastovka bo'ldi mm. uh, gollivudda uh, kino ishlab chiqaruvchilar ssenaristlar hammasi bunt ko'tardi eng katta nana qigani bu aktyorlarni zabastovkasi bo'ldida olti oydan oshib ketdi shuni orqasidan judayam ko'p ya'ni qanaqa bo'lgan ularda anaqa yaxshi ishlaydi nima deydi uyushmalar borkuuym shunaqa aktyorlar uyushmasi ssenaristlarni uyushmasi mana shu sag sag avtora deydi shu uyushma har bitta unga a'zo bo'lgan artist yoki senarist anaqalarga majburiyati bor agar biza kelisha olmasak ya'ni production studiyalar bilan kelisha olmaydigan bo'lsa sanlar to'xtatasanlar kinoda snimatьsя qilmaysanlar premyeralarda ham qatnashmaysanlar yokida misol uchun hech qanaqa promolarda qatnashmasdan intervyular ham bermaysanlar degan joyi borda hamma ko'tarildi ya'ni ularni nima anaqasi bor nimani olib chiqishdi narxlarni tushirib yuborgan mana shu eai ya'ni sun'iy idroki rivojlanishini orqasidan ssenaristlar uchun uh, to'lanadigan to'lovi hamma katta kino uh, studiyalar judayam past narx berib yuborgan ularga mm. bir kepe narxga ke talab qilishni boshlagan mana shunchadan beramiz xohasang ishla и artistlarga ham artistlarda ko'proq zarar ko'rgan ular anavi uh, dublyorlar keyin anaqalar -e nima deydi kaskadyorlar mm. ana второй третий planlarda mm. ishlaydigan shunaqa odamlar ko'p zarar ko'rgani hisobidan bular majbur bo'ldi bunt ko'tarishga biza rozi emasmiz bizaga mm. boshqa условие berilai именnо bizani ishda mm. işte, sanlar sun'iy intellektni ishlatmaysanlar degan majburiyatni qo'yishdida uh, ya'ni qanaqa bo'lardi oldin shunaqa bo'lganki artist keldida kirganida 3 d 3d scanning degan narsa borku ani hamma yog'ini fotoapparatlar qo'yib olib <coughs> beradi har xil mimika qilib beradi o'sha e, rasmga olib olishadida bo'ldi uni olib olganidan keyin misol uchun boshqa odamni anaqa moap deydi har xil mana bunaqa kostyum kiyib oladida yuzlariga tochkalar qo'yib olib <coughs> uchun <coughs> o'sha moap artis qo'yoa bo'ldi любой odamni misol uchun kerak bo'lsa sani ham misol uchun skan qilib uh, ishlataveradida mana uh, shunaqaga o'tib olishgan edida shuni orqasidan uh, hamma buni ko'tardi keyin oxiri kelishuvga kelindi uh, endi shuning uchun bizani sohada sal nozuroq kontent uh, ishlab chiqarishda a lekin uh, itvni o'ziga keladigan bo'lsak biza uh, hozir misol uchun dublyajni uh, in endi insayd ma'lumot uh, shu e orqali o'zbekchaga uh, tarjiba <ah qilishi hozir bo'yicha ishlayapmiz mohir dev kompaniyasi <ah like kompaniyasi bilan birga qilyapmiz xudo xohlasa yengil bo'lib uh qolsa bir hammaga o'zbekistondagi birinchi loyiha bunaqa loyiha bo'lmagan xudo xohlasa birinchi loyiha cha bomba bo'ladi bu narsa anqa qilinsa e'lon qilinsa endi u yerda ko'proq vaqt oladigan narsa shu ovoz yozish ya'ni ovoz yozish jarayoni o'sha ovoz yozish jarayoniga ko'proq ketadi ya'ni u yerda har xil emotsiyaga kiritib o'rgatish kerakda ya'ni misol neytral ovozda gapirishi bor jahl qilib gapirishi bor xafa bo'lib gapirishi bor endi shu joylarni olib ketish kerak nasib qolsa yaxshi proyektlardan biri bo'lib qoladi yangiliklar kelarkan mana endi kompaniyani ichidan o'sha proyektlarni ichidan hozir sal chuqurroq joylarga o'tyapmiz baribir o'zing ham direktorsan qo'lingda ancha muncha odam ishlaydi ishlaring bor nafaqat shu it yo'nalishi bo'yicha balkim o'sha televideniya там media entertainment deymiz ko'ngil ochar shu produktlarni chiqarish bo'yicha kadr masalasi hozir mana shunga to'xta to'xtalsak bu o'zbekiston bo'yicha manimcha judayam gлоbальный tema desak bo'ladi muammoli jihatlari ko'p tema hozirgi xatolardan boshlasak masalan litsey maktablarni institutlarni bitirib ishga kiraman deb bolalar chiqishyapti yoshlar sani nazaringda shu asosiy qilayotgan xatolari nima ishga kirayotganda bo'ladi bir xillari to'g'ri yo'lni tanlay olmaydi bir xillarida тam anu mentorship deymiz ustozlik qaysidir yo'lni ko'rsatish yo'nalishni ko'rsatish bo'lmaydi mana shu общий tarafdan umumiy olib aytilganda kadrlarni yangi bozorga kirib kelayotgan kadrlarni asosiy qilt xatolari nima deb o'ylaysan kadrlarni oladigan bo'lsak endi o'zi больной tema aytganingdek bitta katta narsa mana bizada hozir endi o'zinglar ham sha sohadasizlar programmistlarni oladigan bo'lsak bir olti oylik yoki bir to'qqiz oylik kursi ol olamanda bo'ldi uhe programmist bemalol programmist bo'lib ketaman deydi lekin asli unaqa emasda bor shunaqa joyi bor baribir bu u yerda anaqa boshqa nima deydi Uh, teoрия boshqa praktika boshqada praktika bilan chiqib keladida bu narsa hammasi и aytganingdek uh, ustoz ushlash kerak люboй sohada bo'lsin misol uchun даже biznesmen ham ustoz ushlashi kerakda bitta ustoz topish kerak o'sha ustoz orqasidan yurish kerak oddiy o'qib uh, olib qanaqadir misol uchun zo'r успешный bo'lib ketaman deyish bu noto'g'rida shuning uh, uchun uh, ko'plar o'qib oladi bu qilib oladi keyin kelib katta misol uchun oylik kutadi hech qachon hech kim sanga bunaqa oylik berib qo'ymaydi to'ppa to'g'ri boshida baribir qanaqadir interm bo'lishi kerak bitta ustozni olib o'shani mahkam ushlab o'rganish kerak kam oyligi bo'lsa ham keyin o'zi asta sekinlik bilan baribir ko'rsatadi odam potensiali bor odam qisqa muddatda baribir o'zini ko'rsatib nima deydi o'zi xohlagan oyligiga erisha oladida shu joyi bor man o'zim ham mana yaqin oradan filtrlashni boshlaganman mana shu kelgan odamni baribir filtrlayman o'zim birinchi tomondan o'sha logikasi o'quvlarini iqsi iqsini his qilib keyin eng anaqa tomoni mana shu qadriyat tomonlama baribir misol uchun ming aqlli bo'lsin ming oпiтi bo'lsin lekin qadriyat to'g'ri kelmasa ish beruvchi bilan o'sha anaqa ishlaydigan odamni qadriyati to'g'ri kelmasa ekan ertangaa baribir ajralib ketiladi shu joyi bor qadriyat tomonlama ham tushishi kerak mana yaponlarni bitta anaqasi bor eshitgan bo'lsanglar bitirganidan keyin studentlar hech qachon ish anaqa qilishga ish topishga shoshilmas ekanda ular firmalarni o'rganar ekan hammasini endi ularni o'zini misol qadriyati yani bor endi bizda ja unaqa yo'qku bizada direktor уровvеnida ko'p joyda borku lekin uh, umuman в цelom firmani o'zini qadriyati o'sha direktor tomonidan bo'ladida bu narsa tarqaladi ya'ni uyerda целiй korporatsiyalarni o'zini hammasini qadriyati borku o'shalarni o'rganib именно e, o'sha qadriyati qaysi biri unga to'g'ri kelsa o'shanga ishga borar ekanda и o'sha ishda işte, kerak bo'lsa pensiyaga chiqqunicha ishlar <laughs> ekan yaponiyada shunaqa yaponiyada bor ekan shu tomonlama qadriyat <laughs> ham qadriyat tomonlama ham baribir ikkita odam ish uh, ishlovchi va ish beruvchi ham bir biriga to'g'ri kelishi kerak endi qara hozir san aytding uh, bolalar kurslarni bitiryapti olti oylik yetti oylik kursni bitiryapti bo'ldi man spetsialistman deb anaqa kelyapti lekin sifati o'sha aytganingdek jam unaqa yaxshi sifat emas mm hech -hmm. narsani bilmaydi lekin qara uh, hop mayli kurslar narida tursin hozir bilasan rosa ko'p universitetlar ochilyapti it sohasida ham rosa ko'p an chet ellik universitetlar ochilyapti bolalar ko'p bitiryotganlar lekin baribir kadrlar bilan problema bor hmm. bundaq olib qarasa ular yetti oylik kursda emas ular to'rt yillik universitetni bitirgan lekin nimaga baribir kadrlarda problemalar bor kadrni o'zing boqmasang kim boqib beradi sanga mana shu bizada de, tarbiyalash <laughs> degan tarbiyalash biza shunaqa ko'proq o'zi ishchilarimiz ham student bolalar studentlik paytini olamiz mm. man o'zim ham studentlik paytimda kelib ish boshlaganman <laughs> <laughs> hammada uh, shu o'zi shuda chunki uh, o'sha paytda o'zi ya'ni institutga kirayotgan paytida institutga nima deydi institutda o'qiy yurgan mahallada <laughs> xohlasin xohlamasin odam eng maksimal darajada nima deydi fikrlashi baribir yuqori bo'ladida miyani ishlash darajasi miyani ishlash darajasi baland ma'lumot qabul qilish darajasi ma'lumot qabul qilishi qilish olishi fokus yaxshi balandlashadi ishga tushdimi bo'ldi pasay уже pasayib boradida agar самучка bo'lmasa постоянно o'qimasa shunaqa shuning uchun biza o'qiyotgan bolalarni olamiz o'zimizga boshida ish o'rganishadi ish o'rganib sekin sekin ko'tariladi shu joyi bor bizada lekin kamdan kam holatda опытный bolalarni olib nima qilamiz endi u ham bo'ladi bir xil paytda majburmiz misol uchun o'zimizni опытный ukimiz kelib qotadigan bo'lsake ketaveradigan bo'lsa baribir uni o'rniga bitta anai yam yashil bolani olib kelib qo'yolmaymizku shu joylari bor ну u yerda ham baribir o'sha aytganimizdek qadriyatimizga qadriyatimiz to'g'ri kelishi kerakda bir birimizni shu joyi shu joylari bor bu endi o'zimizni oпытdan kelib chiqib Uh, bo'lgan judayam kuchli bolalar bo'lgan lekin uzog'i bir yil ishlardi bizar bilan bir yil ishlardi keyin ketavuoardid shu joylari bor shu joyida endi boya o'zin ham aytib ketding student bo'lib boshlaganmiz deb itvd sizlar malaka oshirishni taklif qilasizlarmi qiziqqonli bolalarga yosh kadrlarga baribir qiziqqanlar bo'ladiyu mana mana shunaqa bizani ham rosa ko'p obunachilarmizni so'rashadi tam ishlar bormi qanaqa qiziq loyihalar bor it sohasi bo'lishi mumkin yo marketing ichida marketing sohasi bo'lishi mumkin rivojlanaman mana chet ella amaliyotini o'zbekistonga kirgizgan judayam mana innovatsion bitta kompaniyalardan bittasi itv shuning ichida mana ish olib ish o'rganib o'smoqchiman degan bolalar bo'lsa uh -huh. bor bunaqa imkoniyat bor imkon darajada o'zi har bir yiliga bir ikki uch marta shunaqa набор qilib turamiz набор bo'ladi ya'ni ko'proq shu programmistlar bilan yokida именно dublyaj studiyamizni ham yosh yosh misol uchun iqtidorlioozlarni ovoz egalarini ham misol olib turamiz shu interyu qilib olamiz ham bizada praktika o'tiydi o'ziga yarasha опыт yig'adi ya'ni tajribaga ega bo'ladi agar o'zini ko'rsatsa keyin qoladi biza bilan shu joylari bor ana постоянной man ko'ryotganlarga anya bir marta on spot mana deymizman o'zi aytib ketdi agar qiziqqanlar bo'lsa bir yilda bir necha marta bular shu отбор qilib tanlab to'g'ri keladiganlarni o'sha malaka oshirishga kerak bo'lsa uzoq muddatdagi ishga taklif qilishar ekan qara endi sal itvdan o'zi mana bu prофессиональный темadan sal chetlashamizda sal такой общийр generik deymiz общий такой savollarga o'tamiz qara san hozir yoshing o'ttiz ikki o'ttiz uch o'sha atrofda shuncha narsani baribir aytding boshingdan o'tkazgansan davlat ichida ishlagansan xitoy itv ko'tarding juda katta yuqori darajaga o'zi aе san uchun hayot nima hayot hayot nima hayot shu sanuchun buyerda anaqa hammani o'zini haqiqati bor hammani o'zini qanaqadir deylik mana bunaqa gap bo'lyapti man hozir tagimda ishim moshinam bor ishim bor biznesim bor man bir ikki so'm pul qilyapman bo'ldi deydigan odam bor yoki yo'q man masalan to'xtash niyatim yo'q manda masalan har yili yangi proyekt qilishim kerak mana shu o'zimni создatь qilgan ochgan kompaniyamni yosh bolaligidan tarbiyalab o'sha katta darajaga yetkazib olishim kerak deydigan odam bo'ladi yoki qanaqadir o'ziga yarasha o'ziga xos qanaqadir maqsad bor hayotda и manoi hayotni ma'nosida то есть hayotni ma'nosi endi man o'zi bu ikkita anaqa deb bilaman o'zi hayot degan enda hayot shu borimiz shu nima deydi qaysi ma'noda ko'tarilishimiz tushishimiz bir do'stlashishimiz urushishimiz mana shu hammasi hayotda shu deb hayot deb tushunaman lekin maqsad deb qaraydigan bo'lsak har kuni mana shu eson omon sog'loq turishimizni o'zi mana shu katta anaqada достижение deb bilaman o'zimiz uchun yana nima deyman har bir odamda o'zini uzoq yillik maqsadi bo'lishi kerak shu maqsad bo'lmasa yashashdan foyda yo'q deb bilaman mana shu ya'ni o'sha hayotda ham tirikmisan maqsading bormi o'sha maqsadingga qarab o'syapsanmi demak tiriksanda shunaqa deb tushunaman maqsadi yo'q odamni hayotda yashashdan mazmuni yo'q o'zini yo'qotib qo'ygan odam bo'ladida kelajagini ko'ra olmaydi bu narsani chunki man o'zim ko'p anaqa qilganman hayotimda bo'lgan nimadirni maqsad qilaman xohlasam xohlamasam o'sha e, narsa esimdan chiqib ketadi lekin qanchadir vaqtdan keyin orqaga qarasam o'sha narsania nimani niyat qilgan bo'lsam shunga erishgan bo'lganmanda de. oddiy mana singapurskiy institutni ham oladigan endi mayda mm -hmm. e, narsayu o'shanda e, ham e, bir yil oldin e, litseyda uchinchi e, kursda o'qib yurganimda ochilishini ko'rganmanda yangi institut ochilibdida va deganmanda de, televizorda ko'rib ana prezident borgan bo'lganda keyingi yili man kiraman deganmanda shunaqa deganman bo'ldi lekin o'sha narsani shunaqa bir xohish bilan aytgan ekanman shunaqa bo'lganki farishta ofarishta omindedeydiu bir nechta institutga kirganman o'sha paytda lekin oxiri o'sha yerda chiqqanda grant bilan kirding degandan keyin o'sha yerda o'qib yurganmanda keyin aytganmanda o'tgan yil mana shunaqa degan edima deb aytganmanda niyatda gap ko'p shu niyat maqsad qo'yish kerak baribir shuning uchun har doim yilni boshida men o'zimga bir qilaman bu yil bu narsani qilaman bu narsani qilaman bu narsani qilaman deb yozib qo'yamanda bir o'n o'n beshtacha spiskda keyin esimdan chiqib ketadi o'zim memo bo'ladida yilni oxirida anaqa qilaman o'shani samaraiz qilaman ya'ni ko'rib mana bunga erishaman bu narsaga erishmyapman yetmish foiziga erishgan bo'lamanda shu yilni boshida san o'zingni oldinga qaysidir maqsadni qo'yib olasan yozib olasan masalan личный maqsadni ham i профессиональный tomonda ham o'sha bu narsa qilishim kerak mana bunaqa qilishim kerak deb bir maqsad qo'yib olaman и keyin baribir не осознанно san shunga qarab borasanda xohlasang xohlamasang o'zi mana mana shu joydachi man ko'p odam bilan gaplashganmanda mana shu maqsadlar to'g'risida ko'pchiligida aynan имеnnо mana mana shu цифра kelib chiqqan lekin ko'pchiligi mana shu oltmish tire sakson foiz atrofidai anaqa qilganda aytgan yilni boshida qo'ygan maqsadimni agar niyat qilsam maqsad qo'ysam где tо hammasi oltmishdan saksongacha bo'lgan protsentda gapirganda mana shunga erishdim haqiqatdan deb ai yuz foizlik foydali ish koeffitsienti bo'lmasa ham yilni oxirida o'zingga hisobot qilayotganingda mana man yilni boshida shunaqa maqsad qo'yganman ancha munchasini qilib qo'yibman mana mana shu darajaga yetibman degan o'zingga o'zing kelgan mana bu rag'batlantirishdan zo'r hissiyot yo'qda baribir shunaqa yilni boshida o'sha maqsad qo'yilmagan bo'lsa manimcha yil mobaynida nima ish qilishni bilmay qayeqqa o'zingni urishni bilmay yurish ham borda o'shanga manimcha o'sha boshidan to'g'ri maqsadni qo'yib olish eng kerakli narsa hozir mana ko'p ko'p yoshlarda ham masalan endi boshlayotganlarda ham o'zini qayqa urishni bilmaydi masalan o'tgan yilni olib qaraydigan bo'lsak ham manda ham ko'p narsa masalan yozgan joyim bor yozmagan joyim bor lekin hayolimdan o'tqazgan maqsad bo'lsa keyin mana yilni oxirida dekabrda o'tirganimda man ham mana shuni bir bir paytda o'ylab qo'yuvdim hayolimdan o'tgan niyat qilganman mana shuni qilib qo'yaman deganman qaysidir paytlarda bir oyda bir oyda bir martadir ikki oyda bir martadir hayolimga kelib o'shani eslab turganimni o'zidayoq ujе qanaqadir harakat bo'lganda o'sha narsaga intilishga juda katta narsa hisoblayman shunga maqsad qo'yish kerak doim ani nima deydi qisqa muddatli maqsadlar bor uzoq muddatli maqsadlar bor bir baribir ko'rish kerakda odam o'ziga bir uch yildan keyin man yahyoni mana bubetda tasavvur qilaman yoki bir besh yildan keyin yahyo mana bu betda bo'ladi mana bunaqasi bo'ladi deb bir maqsad qilib qo'yish kerakda foydasi juda <coughs> katta deb bilaman mm qara hozir -hmm. bizlar maqsadlar to'g'risida gaplashyapmizku o'zi maqsadlarga baribir erishish ham o'ziga yarasha mashaqqati borda endi qara qaysidir paytlar o'sha maqsadlarga erishish uchun pолный o'sha maqsadlarga fokus qo'yiladi даже oilani ham qanaqadir vaqtga unutgan holda qanchalik bu to'g'ri <coughs> hammasi в меру bo'lishi kerak balans balansda bo'lishi kerak deb bilaman u maqsadga erishishda asosiy endi oilang jabr ko'rib qolish kerak emas deb bilaman sani ham bitta videoyingni ko'rgandim o'rtoqlarni ham chopish kerak bu qiis kerak degan manimcha chopmasdan turib ham qilsa bo'ladi lekin sekin bo'lishi mumkin endi san aytganing u juda ham эффективный bo'ladi tez bo'lasan lekin bu yerda boshqa narsani ham yo'qotib qo'yishing mumkinda oilangni yo'qotib qo'yishing mumkin do'stlarni yo'qotib qo'yishing mumkin unaqasiga ham bunaqasiga ham erishsa bo'ladi lekin hammasi o'sha эффективность deb bilaman endi masalan sanda shunaqa holatki что sanga maksimalniй fokus kerak san qanaqadir juda qiyin proyektni ustida ishlayapsan qilging kelyapti u narsani qilishing uchun oxirigacha yetkazib olishing uchun hamma narsani esdan chiqarib maksimalniй fokusni o'sha narsaga qaratishing kerak boshqacha yo'ling yo'q u narsaga erishishga unaqa holatdachi unaqa holatda man хотя бы aytib qo'yardim oilamga tushuntiraman manga mana shu zarur bu kelajakda sanlarga ham menga ham foydasi bo'ladi deb хотя bilan oldidan o'tib конечно конечно просто так bo'pti anavi narsa bor borku samimiyliknqlar ham shu rim imperiyasi samimiylikni ustida qurilmagan sovuqqonlik bilan ko'tarilgan degan joyi boru ну baribir biznesda ham oilaga tegishlimi yo ana shu do'stni birodarlar bilan bo'lgan paytda ham diplomatiya deymiz deymizyu kommunikatsiya gaplashib tushuntirish juda ham kerakli narsa deb o'ylayman mani nazarimda и e baribir uh, oxiriga borganda ham shu bizani uh, tobutimizni ko'taradigan do'stlar bo'ladi bo'ladihunaqa mana shu narsalarni ham esdan chiqarmasdan uh, to'ppa to'g'ri harakat qilgan to'g'ri o'sha baribir diplomatiya shu to'g'ri tushuntirib o'rtoq man kommunikatsiya kommunikatsiya gaplashish hozir mana fokus qilishim kerak mana shunaqa ishim ketyapti san noto'g'ri tushunma mana shu narsani hozir ishimga asosiy e'tiborimni berishim kerak oila bo'yicha ham manimcha shunaqa oila agar haqiqatda o'sha boyagi bitta yo'nalishda ketilayotgan bo'lsa bir yoqadan bosh chiqarilib bitta tarafga qarab ketilayotgan bo'lsa oila ham tushunadida chunki baribir masalan sani misolingda ham sanda ham masalan bo'ladi oylangdan ko'proq ishingga ko'proq e'tibor bergan paytlaringda ham baribir oilang tushunadi ming ishlaganing sari san o'sha narsani oilang uchun qilyapsanda baribir bu yerda o'sha kommunikatsiya manimcha eng asosiy narsalardan bittasi bu mana shu aytganingdek kommunikatsiya o'zimni opitimdan ham ko'p bo'lganda ishxonada misol uchun ko'p bo'ladigan tushunmovchiliklar ham janjallar ham yoki oilada ham mana shu narsa o'zaro kommunikatsiya yo'qligidan kelib chiqadida ya'ni san o'zingni kallangda ichingda miyangda bilan qovurib yuraverasanda и u badan o'sib boraveradi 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 chiq i sani hayolingda как будто ular ham biladiganda lekin ularni shukurasiga kiradigan bo'lsang ular umuman boshqa narsa haqida o'ylaygan bo'ladida shunaqa shuning uchun baribir o'zaro ma'lumot almashishib yurilsa unda foyda katta bo'lar ekanda biza ham misol uchun shu narsa bo'lardi uh, ayrim narsalarni uh, bo'lishmas edim man ishxonada ham o'zimiz uh, qilib yuraverardi bir qisqa anaqadad uh, qisqa krugida o'zimiz uh, hal qilib bu, bu qilib yuraverardi shuni orqasidan keyin mundoq olib qaraydigan bo'lsa butun kompaniya jabr ko'rarkanda mana shuni orqasidan mm. proyektlarimiz nima um, um, deydi oqsolanib bo'lardi bu bo'lardi keyin oxirida de, nima qildiu yig'dikda bizada mana bunaqa holat mana bunaqa bo'lishimiz kerak selimiz bu mana shunga qarab boramiz hamma kartalarni ochib hammaga keyin mana shu ma'lumotlarni yetkazib berib borganimizdan keyin odamlarni o'sha ishxonamizda ham misol uchun hammasini o'sha ko'zi chaqnab boshqacha ishga yondashishni boshlashdid shuning uchun doim o'zaro ma'lumot almashib turish kerak kommunikatsiya bo'lishi kerak yaxshi narsani ham yomon narsani ham baribir tan olib aytaversa foyda manimcha juda yam yaxi o'zi o'zi anavi nima desa bo'ladi bu yerda o'zbekchilik momenti ham borda bizada baribir anai ozgina uyalish bor andisha bor boshqa bor ichidagi narsani gapirmaslik man лично mani shaxsan mani fikrim av kim bilandir qanaqadir munosabat bormi ba boshqa bormi ba orasida hech qanaqa qanaqadir sir boshqa narsa bo'lishi kerak emas именn aynan o'sha munosabatga tegishli bo'lgan ma'lumotlar bo'yichada u ochuvchasiga gapi chunkichi mana bunaqa narsada baribir haqiqat bir kuni chiqib keladida lekin ancha vaqtdan keyin chiqib kelsa uni effekti hech <imzal> qachon yaxshi bo'lmaydida kasallik ismasi ko'rsatadi ko'rsatadidd shunaqa shunaqa lekin bu narsa baribir bir kuni chiqadida lekin chiqqan kuni уже kech bo'ladi juda kech bo'ladi yomon qaynab chiqadi shunaqa mana kommunikatsiya to'g'risida gapirdik fokus oila ishga e'tibor mana shu inson qaysidir darajada deylik muvaffaqiyatga erishish uchun nimalarga e'tibor berish kerak deb hisoblaysan mana o'zingni amaliyotingdan opitingdan tajribangdan kelib chiqqan holda muvaffaqiyatga erishish uchun rivojlanishda to'xtash kerak emas ya'ni self ya'nisfloe deydiyu ustida ishlash o'zini ustida ishlash bo'yicha doim ish olib borish kerak manimcha shu muvaffaqiyatni eng unaqasi bir kaliti deb tushunaman toki biza rivojlanishdan to'xtab qolar ekanmiz man bo'ldi hamma narsaga erishdim der bo'ldi уже yutqizgan bo'lamizda Yani, bo'ladiyu man biznes boshlab qo'ydim man o'n million dollar qilib qo'ydim bo'ldi man ikki birga berildim menga yetadi man o'zimni ustimda ishlamasam ham dam olib yurqani qaniydi o'n million dollar bo'lsa ellik ming dollar topib qo'yadi <laughs> burun ko'tarilgan <laughs> <Bidde> bitta qora jantr <laughs> <central ala da gülüyor> oladi okuş, bo'ldi o'qish <okuşu>, yo'q oldinga <laughs> intilish yo'q keyin undan keyin boyagi gaplashgan gaplarimizga qaytiladida hmm. maqsad yo'q hayotdan <laughs> qaysi tarafga ketayotganini <laughs> o'zi bilmaydi eng yomon narsa shu o'zini ustida ishlashni to'xtatib qo'ydimi bo'ldi o'shandan keyin uyog'i <laughs> jarliydi shunaqa narsa и shu bizani jamiyatimizda afsuski bu narsa judayam ko'p ko'zga ko'rinadi yana o'sha ai jamiyatimizga и mana bu o'sish to'g'risida gapiryapmiz hozir bizani yoshlarimizni o'sishi uchun nima yetmayapti o'sish uchunmi o'sishi uchun nima yetmayapti masalan man ko'raman ko'pchilik baribir ko'zi yaltirab turadi xohliydi nimanidir xohlaydii nimalardir qilgisi keladi lekin воt nimadir yetmayaptida sabr yoshlar endi nafaqat yoshlar o'zi hamma bizada qisqa qisqa paytda katta pul oliboliy degan narsa borda ularda mana hamma anavi nima deydi misol uchun salon ochilsa yugurib borishadi <laughs> borishadibu <laughs> qilaman bu qilaman deb moshina sotib olsa sotishni o'ylab oladi manda mana bunaqa edida ani qora moshina yoqtirardimda <laughs> yoshligimdan <laughs> qora qoraga alaqa qilganmanda nimaga qora olasan keyin sotishing qiyin bo'ladiyu arzonroq narxga sotasan bu deb anaqa qilishardida shu narsalari bo'lardi kema ma, ma, man hayron qolamin yo'q man haydashgaameman sotishga emas debda hamma qisqa muddatda katta pul qilay deydida de? e, shunga ajratayotgan energiyasini misol uchun ozgina o'qishga ozgina o'zini rivojlantirishga ishlatsa mayli qiynaladi bir yil qiynalar lekin uni orqasidan hosilini ko'radida odam e, shu tomonlama manimcha e, katta anaqada bizada bolalarda aytganimdek hali srazi kelib katta oyligi nimaqa qilishadi mana yoshlarda hozir nima bor endi bizani hozir bizga kelib yurgan anaqalarni aytamiz bilasizlarku studentlar hammasi anaqaga o'tib ketgan kechqurun logistika akara, logistika <laughs> logistlik qilishadi buni orqasidan to'g'ri u izi mani qisqa vaqtda misol uchun katta pul ko'tarishadi lekin uni orqasidan sog'lig'i ketadi to'g'rimi sog'lig'i ketadi shunaqa личный hayoti misol uchun yo'q bo'ladi ko'piga misol uchun tushuntiramanda mana shu narsani ko'p bolalar bizadagilar ham katta oylik topaman deb o'shalarga ko'chib o'tib ketgan bolalar borda yaxshi yaxshi bolalar san ozgina sabr qilsang buyerda hop u bergan oylikni misol uchun beromaymiz lekin bu yoqdan опыт olib ertasiga undan ko'proq pul olasan desa yo kutmasdan munaq qilib yuorishadi yo' yu q man hozir u uh, narsa qilishim kerak bu narsa qilishim kerak uylanishim kerak moshina olishim kerak shunga <coughs> uh, yeah, keyin yana bitta qiziq gap gapirib qo'yishadi aka hozir qilib qo'ymasam man mana shu narsani man hozir yigirma yoshdaman yigirma ikki yoshdaman bilmayman man o'ttizgacha yashaymanmi qirqqachon yashaymanmi obo yashasang yashamasang puling bo'lsa bo'lmasa sa ketganingdan keyin ketdi qancha pul qilishingdan qat'iy nazar undan ko'ra fundamentingni to'g'ri qur to'pa to'g'ri o'rgan boshidan yaxshilab bilimni olginda keyin hop sal kechroq pul qil yigirma besh yoshda qil o'ttiz yoshda qil lekin tagindagi fundament baquvvat bo'ladi hayotda o'zingni yo'qotib qo'ymaysan masalan ko'plar mana shu logistikada ham ishlab yurganlar shu sog'lig'ini yo'qotib qo'ygan yo asabiy bo'lib qolgan kechasi uyqu yo'q boshqa yo'q baqir chaqir bitta yo'nalish bilan sha uskiy yo'nalish deymiz o'sha bilan ketganda ozgina pul qilib olgandan keyin boshqa yo'nalishga kirsa baribir hayotda har xil narsa bo'ladia ishini yo'qotib qo'yishi bor boshqa yo'nalishi boshqa bo'lib qolishi bor bo'ldi o'zini yo'qotib qo'yadi olmaydi shunaqa joylarda oldingi imkoniyat yo'q oldingi soliq yo'q oldindagi energiya bilan o'sha logistikada ishlaganda keyin olmaydi shunaqa shu narsalar ham bor man o'zimda ham bo'lgan xitoyda anaqa qilardim o'sha boshida borganimda endi vaqtimiz ko'p bo'lardi da u yerda magistraturani o'qiganimizda o'qituvchilik qilganman e, ingliz tilidan o'qituvchilik qilib u yerda qanaqa eng bezi vaqti ya'ni eng kishi ko'p bo'ladigan vaqt e, shanba yakshanba edida shanba yakshanba bo'lardi e, oddiy paytlari dushanba seshanba bo'lardida e, shunaqa bo'lganki oilam e, bu yoqda misol uchun o'qishda bo'lardi yo bog'chada bo'lardi dushanbadan jumagacha man o'zim dam bo'lardimda shanba yakshanbada ularni ko'rmas edim bu o'sha lichniy anaqa ham ta'sir qilganda baribir qaysi ma'noda ular bilan uncha ko'p yurolmas edim misol uchun uncha ko'p ko'rolmas edim oxiri baribir выгорат qiladida odam ya'ni же yonadi o'ha burout bo'ladi oxiri уже pul ham ko'rinmaya hech nima ko'rinmagan yo'q bo'ldi bir dam olay odamga o'xshab ishlay deb unaqa qilgan edida keyin baribir shu joylari bor o'ziga yarasha endi shu joyida yana bitta narsa hop asosiy maslahatni berdik deylik oi kallasi joyida bilimi borda o'zini haq urishni bilmay yurgan yoshlar bor yo yoshlar bo'lmasi mumkin qaysidir yoshga yetgan odamlar bo'lishi mumkin tadbirkorlikni boshlayman deb yurganlar o'shalarga hmm. qanaqa maslahat bergan bo'larding man deylu mana investitsiyam bor yoki invest investitsiya qiladigan odamim bor uh, yoki kallamda ideyam bor lekin qanaqa qilib tadbirkorlikka kirishni bilmayapman nima qilay uh, ekan deb yurganlar ko'pda baribir o'shalarga nima maslahat bergan bo'larding uh, ish boshlamoqchimi yo ishlamoqchimi o'zini tadbirkor bo'lmoqchida tadbirko bo'moqchi o'zini kompaniyasini ochmoqchi deylik mana sanga o'xshab tadbirkor bo'lib o'sha bozorda birinchi o'rinomoqchi bo'lganlarga o'zini stixiyasini bilib olish kerakda o'zi nimada mazza qiladi qiladia bir nimadir qaysi ishni qilsa shu mazza qiladi o'sha narsani bilib olish kerak ana o'sha yo'nalishni tanlab ya'ni shu hobbini o'zi eng zo'r keys uh, baribir o'zini hobbisini biznes darajasiga chiqargan odamda hmm. ya'ni o'sha nima narsada o'zi mazza qilsa o'sha yo'nalishda jamiyatda kimda qanaqa og'rig'i bor qanaqa bo'li bor o'sha narsani topish kerakda bo'ldi o'shani biznes qilish kerak deb tushunaman eng zo'r maslahat shu o'sha mazza şey, yani qilib ishlaydigan ishingda pul topsang o'zi o'zinikiemas bo'lgan narsani qilish bu uzoqga bormaydida maniki emas deb yursang baribir mazza qilib ishlamaysanda qaysidir paytda ko'ngil soviydi motivatsiya ketadi baribir maniki emas u manda ham shunaqaki manga o'zimga kino ko'rish yoqadi kino kinoseriallar ko'rish yoqadi litsey paytida o'qiganimda prokatda ishlaganmanda shanba yakshanba borib prokatda anaqa sotardim disk sotardim kasita yo kasita emas unda ha paytda diski disku blurey cd disklar bo'lardi dvd dvd o'sha bluraylarda bo'lar edi o'shalarni sotgan ekanmanda o'sha paytni eslab o'zi mani taqdirim bo'lgan ekan o'sha paytda o'zi kinolar ko'rib misol uchun baribir qanaqadir bog'liqlik borda shunga hozir endi mani ko'plar o'ylashadi sani ishing faqat o'tirib olib kino ko'rishda ko'p o'rtoqlarim shunaqa hazillab qo'yishadi unaqa emasku но o'zimizni baribir qaysidir ma'noda qiziqishimiz bor и shundansh o'zimizga qanaqadir dafaminni olamizda kayf olamiz shu ishni qilib ahyo manimcha biza hamma beradigan savollarni berib oldik mazza qilib suhbat qildik mana shu ayniqsa itv nafaqat itv biznes qilish bo'yicha ham o'sha ishga kirish tadbirkorlik qilish bo'yicha ham nafaqat bizaniki baribir ko'ruvchilarni ham savollarini o'rtaga tashlab iloji boricha buni yoritib berishga harakat qildik bugungi tendensiyalarni gaplashdi trendiga bo'layotgan narsar sunniy idrok shunga o'xshagan mavzular bo'yicha juda judayam qiziqarli juda yam muhim suhbat bo'ldi o'ylaymizki bu suhbatimizdan keyin shu bizani tomosha qilayotgan tomoshabinlarimiz deymiz kerakli informatsiyani olishadi ayniqsa mana bir necha marta ta'kid takrorlab ketgan mavzularimiz mualliflik huquqi mana shu streaming xizmatlari rivojlanishi shu madaniyatni rivojlantirish bo'yicha o'zlga tegishli informatsiyani olishadi deb o'ylaymiz va shu bilan bir qatorda biza shu shaxsiy o'zimizni sanga tilaklarimiz qamariddin bilan birga itv uchun va o'zing uchun bundan ham balandroq darajalarga yetinglar o'zbekistondan nafaqat na o'zbekiston bo'yicha bu uh, butun dunyo miqyosida uh, nomi chiqqan kompaniya bo'linglar uh, biza o'sha mag'rurlanib mana o'zimizni uh, itvdan o'zbekistondan chiqqan bolalar uh, boshidan startap qilib ochishgan shu darajaga ko'tarishdi mana уже o'zbekiston bo'yicha uh, tomoshabinlarniga uh, yoqadigan xizmatlarni taklif qilishyapti biz ham xursand bo'lib yuraylik dunyo bo'yicha mana shunaqa xizmatlarni taklif qilishyapti deb xursand uh, bo'lib yuraylik Uh, mazza qildi uh, juda yam qiziqarli suhbat bo'ldi kelganigr uchun kattakon rahmat rahmat sizlarga ham taklifinglar uchun kattakon rahmat xudo xohlasa uh, keyingi safar keyingi podkastlarimizda ha itv dunyo miqyosida mm -hmm. degan yangi mavzular bilan chiqishimizni xudo uh, nasib nasib qilsin xudo xohlasa rahmat kattakonrahmat rahmat, ke uchun juda zo'r suhbat bo'ldi to'g'risi mazza qildi sizlarga ham rahmat